Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Hujrayev kanali. Biz uzoq vaqtli tanaffusdan so'ng o'z faoliyatimizni qayta boshladik va albatta endi sizlar qo'llab-quvvatlab tursangiz, biz doim ma'lumotlar tayyorlab kanalimizga video shaklida joylab borishga harakat qilamiz. Azizlar, videomizda shu yerda sizlar bilan kichik so'rovnoma o'tkazmoqchiman. Kanalimizga tez-tez video joylanib turishini xohlaysizmi yoki yo'q? Albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Bu biz uchun muhim, sababi biz kanalimizga har 2 kunda bir sizlar uchun video tayyorlab joylab turishni niyat qilganmiz. Albatta sizning birgina kommentariyangiz bu masalani oydinlashtirishga yordam beradi. Bo'lmasam azizlar, videomizni cho'zmasdan boshlaymiz. Azizlar, bugun biz sizlar bilan foydali 5 Android dasturi bilan tanishamiz. Bu dasturlarimiz albatta siz uchun qiziqarli va foydali bo'ladi degan umiddaman. Agar hali kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling hamda videomizni oxirigacha tomosha qiling. Azizlar, sizlar bilan tanishadigan birinchi dasturimizning nomi Valcraft dasturi. Bu dasturimizni siz Play Marketdan yuklab olishingiz mumkin. Bu dasturimizning premium versiyasini esa Telegramdagi Techantime kanalimizga joylab qo'yamiz. Kirib bemalol yuklab olishingiz mumkin. Yuklab olish manzillari doimgidek video ostida bo'ladi. Azizlar, siz Valcraft dasturi orqali smartfoningiz uchun har xil turdagi aboylarni izlab topishingiz va yuklab olib foydalanishingiz mumkin. Juda ham foydali dastur. Dasturimiz to'liq internet orqali ishlaydi. Buni ham albatta inobatga olasiz degan umiddaman. Dasturni boshqa aboy dasturlardan ajratib turadigan tomoni, siz dastur orqali yuklab olgan aboylaringizni smartfoningiz xotirasiga saqlashingiz mumkin va undan istagancha foydalanishingiz mumkin. Bu dasturimizning qulay tomoni. Bu dasturni yuklab olishni maslahat beraman va albatta dasturdan foydalanib ko'ring va bu dastur haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Azizlar, endi sizlar bilan ikkinchi foydali dasturimiz bilan tanishamiz. Bu dasturimizning nomi Ampere dasturi. Bu dastur orqali siz smartfoningiz batareykasiga oid barcha ma'lumotlarni bilib borishingiz mumkin. Juda ham foydali dastur, yuklab olishni maslahat beraman. Dastur ortiqcha quvvat sarflamaydi va sizga to'liq ma'lumotlarni berib boradi. Dasturimizning tepa qismida siz smartfoningiz quvvati qancha sarflanayotganini ko'rib borishingiz mumkin. Yana dasturimizda siz smartfoningizni quvvatlagichga qo'yganingizda qancha quvvat olib borayotganini ko'rishingiz mumkin. Albatta bu dasturimiz sizni aldamaydi. Biz hozir sizlarga test qilib ko'rsatamiz. Azizlar, hozir smartfonimizga original bo'lmagan quvvatlagichni uladik. Ko'rib turganingizdek smartfonimizga stabil quvvat kelmayapti va juda ham past quvvat bermoqda. Quvvat kelishi quvvat ketishdan juda ham past. Endi smartfonimizga original quvvatlagichni ulaymiz va dasturni kuzatamiz. Mana azizlar, ko'rib turganingizdek dasturimiz to'liq ishlaydi. Original quvvatlagichni qo'yganimizda bizning smartfonimizga stabil darajada quvvat uzatmoqda. Albatta siz bu dastur orqali quvvatlagichlarning original yoki original emasligini tekshirib olishingiz mumkin. Dasturimiz aldamaydi. Dasturdan foydalanib ko'rishni maslahat beraman. Albatta foydalanib ko'ring va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Endi azizlar, sizlar bilan 3-PDF Extra dasturi bilan tanishamiz. Bu dasturimizning asosiy vazifasi sizga PDF faylga oid barcha amallarni bajarishga yordam beradi. Siz dasturdan foydalanib xohlagan turdagi PDF fayllarni yaratishingiz mumkin. Hattoki PDF fayllariga siz o'zgartirishlar kiritishingiz mumkin. Yana dasturimizning foydali tomonlaridan biri, siz Office fayllarini PDF fayllarga o'tkazishingiz ham mumkin. Yana PDF fayllarni ham Office fayllarga o'tkazishingiz mumkin. Juda ham foydali dastur. Dasturimiz qisman internet bilan ishlaydi. Siz PDF fayllarni Office fayllarga yoki Office fayllarni PDF fayllarga o'tkazmoqchi bo'lsangiz, albatta internetga o'qishingizga to'g'ri keladi. Buni ham albatta inobatga olasiz degan umiddaman. Dasturimiz Play Marketda mavjud, lekin Play Marketdagi versiyasida siz reklamalarni va ba'zi bir cheklovlarni ko'rishingiz mumkin. Biz Telegram kanalimizga buning mod versiyasini joylab qo'yamiz. Kirib bemalol yuklab olishingiz mumkin. Yuklab olish manzillari video ostida bo'ladi. Kirib bemalol yuklab olishingiz mumkin. Azizlar, endi sizlar bilan 4-dasturimiz bilan tanishamiz. 4-dasturimizning nomi ADM dasturi. O'zbekiston sharoiti uchun juda ham foydali dastur. Bu dastur orqali siz yuklamoqchi bo'lgan narsangizning linkini bersangiz, sizga yuklashga yordam beradi. Albatta bu hammasi emas. Siz dasturga yuklamoqchi bo'lgan linkni berganingizdan so'ng sizning smartfoningizda interneti sekin ishlaganida yoki ishlamay qolganida dastur yuklash jarayonini bekor qilmaydi. Bu dasturimizning foydali tomoni. Yana siz dastur orqali torrent fayllarni ham yuklab olishingiz mumkin. Bu juda ham ajoyib. Dasturni yuklab olishni maslahat beraman. Dasturimiz juda ham qulay interfeysda tayyorlangan. Albatta siz foydalanib ko'ring va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Azizlar, endi sizlar bilan oxirgi 5-dasturimiz bilan tanishamiz. Bu dasturimizning nomi Duplicate Files Fixer dasturi. Bu dasturimizning asosiy vazifasi sizning smartfoningizdagi ikkita bir xil fayllarni topadi va sizga ularni yo'q qilishga yordam beradi. Bu esa smartfonimiz xotirasini tozalash uchun juda ham foydali.
Yana siz dastur orqali o'xshash suratlarni ham topishingiz mumkin. Bu juda ham ajoyib. Dasturni yuklab olishni sizlarga maslahat beraman. Albatta foydalanib ko'ring va dastur haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Azizlar, bugun biz sizlarga shular haqida ma'lumot bermoqchi edik. Ma'lumotlarimiz albatta siz uchun foydali bo'ldi degan umiddamiz. Videoda sizlarga taqdim etgan barcha dasturlarimizni siz Telegramdagi Texnotime kanalimiz orqali yuklab olishingiz mumkin. Yuklash manzillarini doimgidek video ostida yozib qoldiraman. Kirib bemalol yuklab olishingiz mumkin. Yana bir kichik maslahatim, agar siz qiziqarli faktlar va ma'lumotlarga qiziqsangiz, Telegramdagi bu qiziq o'z kanaliga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kanal manzilini video ostida yozib qoldiraman. Buni ham albatta inobatga olasiz degan umiddaman. Agar videoroligimiz siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Bundanda qiziqarli va foydali ma'lumotlar hali oldinda. Albatta kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shunda yangi chiqarayotgan videolarimizni o'tkazib yubormasdan tomosha qilishingiz mumkin. Sizlar bilan Ahojurayev kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.